Assalomu alaykum rahmatullohi va barakotuh. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlarim, aziz obunachilarim. Agar sizlarga qo'yib borayotgan videolar ma'qul kelayotgan bo'lsa, videolarga bittadan like bosib, kommentariy yozib qoldirishni unutmangizlar. Sizlar uchun harakat qilyapman. Mana shu inshaalloh Bulung'urimizni, Bulung'ur tumanimiz, Bulung'ur shahrini rivojlanish uchun, ko'chalarni obod bo'lish uchun inshaalloh nasib qilsa bittadan like, kommentariyani ayamay yozib qoldiramiz. E'tiboringiz uchun, qimmatli vaqtingiz uchun rahmat. Assalomu alaykum rahmatullohi va barakot. Assalomu alaykum aziz obunachilarim. Здравствуйте, мои дорогие подписчики. Вот сейчас я нахожусь в Булунгурском районе, город Булунгури, улица Октепа. Октепа. Азлары, мана Булунгур туманының 23-чи мактаб көчәсе. Асфальт булды мана. Көрүшләрегез мөмкин. Qalın asfalt döşelgen yolga yollar tamirlanıp çıraylı bu köçelerde kürk açılıp tükündən künge demek köçelerde video yap yurganımız becizge ketmeyip deyken inşallah avvela bu xudanan olsun Allah'tı karamatı bilen inşallah muhtaram prezidentimiz Şavkat Miromanovich Mirziyoyevdi təşriflərəgi tayyorgarlik ko'rilyapti. Ba'zi bir obod bo'lmagan ko'chalar obod qilinyapti, asfalt qilinyapti. Svet yo'q ko'chalarga svet o'rnatilyapti. Hozircha shu Bulung'ur tumanining markaziy ko'chalari ta'mirlash ishlaridan chiqarilyapti, remont qilinyapti. Mana yo'llar ko'rib turibsizlar, asfalt davlat standartiga javob beradigan. Yaxshi. Shaxsan men Bulung'ur tuman hokimi, ayni vaqtda hokim lavozimida ishlayotgan Bahram Bahodir akaga rahmat aytaman. Malodes, baraka topsin. Alloh rozi bo'lsin qo'ldan kelgancha ko'chalarni obod qilyapti. Bundan oldingi hokim hech narsa qilmagandi. Aytarman. Aytar hech narsa qilmagan. Bu ko'chalar asfalt bo'libdi. 23-chi maktab. G'afur G'ulom ko'chasi ekan. Ertaga demaydi. G'afur G'ulom ko'chasi. Mana bu esa Tutash ko'cha, Mayna Hasanova ko'chasi. 23-chi maktab. Bulung'ur tumani G'afur G'ulom ko'chasi to'liq asfaltdan chiqarildi. Yo'llar remont qilindi. Ko'cha asfalt bo'lgan. Sizlaringiz ko'rishlaringiz, baholashlaringiz mumkin. Aziz obunachilarim, video ma'qul kelayotgan bo'lsa, videoga bittadan like bosib, kommentariy yozib qoldirishni unutmaymiz. Albatta bu harakatlar, mehnatlar sizlar uchun qimmatlaringizdan kelib chiqqan holda videoni baholangizlar. O'z fikr mulohazalaringizni kommentariyga yozib qoldirishlaringiz mumkin. Bulung'urda yana qaysi ko'chalarni, qaysi mahalla, qaysi joylarni ko'rishni xohlaysizlar? Bemalol kommentariyga yozib qoldirishlaringiz mumkin azizlarim. Mana Bulung'ur tumanining Oqtepa ko'chasi va Sayilgoh ko'chasi bilan tutashtirib turuvchi G'afur G'ulom ko'chasidan Sayilgoh ko'chasiga chiqdim. Bu taraf parkka olib chiqadigan taraf, Cho'lni parkka. Bu taraf esa prokuraturaning ko'chasiga qarab olib chiqadigan ko'cha. Bu esa 23-chi maktab. Mana G'afur G'ulom ko'chasi to'liq remontdan chiqdi, asfalt bo'ldi. Aziz obunachilarim, video ma'qul kelgan bo'lsa, videoga bittadan like bosamiz, kommentariy qoldiramiz. Qimmat vaqtingiz va e'tiboringiz uchun rahmat. Assalomu alaykum rahmatullohi va barakotuh. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlarim, aziz obunachilarim. Agar sizlarga qo'yib borayotgan videolar ma'qul kelayotgan bo'lsa, videolarga bittadan like bosib, kommentariy yozib qoldirishni unutmangizlar. Sizlar uchun harakat qilyapman. Mana shu inshaalloh Bulung'urimizni, Bulung'ur tumanimiz, Bulung'ur shahrini rivojlanish uchun, ko'chalarni obod bo'lish uchun inshaalloh nasib qilsa bittadan like, kommentariyani ayamay
yazıp kaldıranız. İtibarınız için, kıymetli vaktiniz için rahmet.